Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Sayyohlarda ekstremalni boshqa hech kim yoqtirmasa kerak. Axir adrenalinning katta qismini olish uchun ular bilan tog'larga chiqib, dengiz va okeanlar tubiga tushishadi. Standart sayohatchilar buning hech qaysisini qo'shishmaydi, faqatgina shirin egzotik ovqat va mahalliy diqqatga sazovor joylar bo'ylab ekskursiyalar. Lekin dunyoda shunday joylar borki, ularda biron bir noo'rin harakat qilib besonoqay sayyoh hayoti bilan vidolashishi mumkin. 1. Alnvik bog'i, zaharli o'simliklar. Northumberland gersoginiyasi Jane Percy ingliz uyi Alnvik merosxo'ri bo'lganida u bog'larni haqiqatan ham o'zgacha qilmoqchi bo'ldi. Hayvonlar va farishtalar shaklidagi butazorlardan oddiy landshaft dizayni egasi oddiy qaror bo'lib ko'rindi. Zaharli o'simliklar esa aksincha. Hozirgi vaqtda zaharli bog' qasrning barcha tashrif buyuruvchilariga ochiq hudud. Turistlar o'simliklardan xavfsiz masofada bo'lishiga va ularga tegish yoki bog'lanishlaridan nafas olish imkoni yo'qligiga qaramasdan, tashrif buyuruvchilar ichida zaharli bog'lardan xushdan ketish hollari kuzatilgan. Bog'ning to'plamida 100 dan ortiq o'sayotgan narkotik o'simliklar namoyish etilgan. Shular ichida belladonna, kokka barglari, kannabis, opium, strixnin va boshqalar. Shunday qilib, ekskursovodlar yaqqol misolda mehmonlarga narkotikni zarari haqida eslatadi. Hozirda bog' tumanli Albion yerlarida eng populyar sayyohlik joylaridan biri bo'lib hisoblanadi. 2. Akapulko plyaji, yovvoyi erkaklar. Tinch okeani marvarida 20. asrning o'rtalaridan top sinf sayyohlarni yumshoq klimat, oppoq plyajlar va hashamatli palmalari bilan o'ziga tortgan. Ma'lum bir paytda Akapulko faqat mamlakat aholisi emas, balki ish kunlaridan zerikkan amerikaliklarga ham borishi shart bo'lgan kurort bo'lgan. Ammo hozirda vaziyat o'zgardi. Meksikadagi jinoyatchilik va narkotiklar aylanishining o'sishi o'ziga to'q mehmonlarni o'zidan qochirmoqda. Shaharda huquqni muhofaza qiluvchi organlar arang patrul qilayotgan bo'lsa, plyajda siz o'zingizga havola bo'lasiz. Faqatgina 2013-yilning o'zida 200 ga yaqin qotilliklar ro'yxatga olingan, bir necha oy ichida shahar chetida. Keyinroq esa katta mojaro bo'ldi. Dam olishdagi 6 ta ayolning nomusiga tegib ketishgan. Doimiy talantarojliklar va o'g'irlab ketishlar hududning doimiy amaliyoti. Bir so'z bilan aytganda, Akapulko plyajlarida tungi romantik piknik o'tkazish yaxshi g'oya emas. 3. Yellowstone oltin gugurt manbalari. Wyomingdagi Yellowstone milliy bog'i bu nafaqat hammaga tanish bo'lgan Windows operatsion tizimi zastavkasi, balki butun dunyo bo'ylab millionlab sayyohlarni ziyorat qilish joyidir. Ushbu bog' UNESCO'ning muhofaza qilish obyektlari ro'yxatiga kiritilgan. U geyzer va geotermal obyektlariga boy, shuning uchun ham u juda xavfli. 2016-yilda bu yerda bir tunda so'qmoqdan chiqib xavfsiz bilan almashtirish mumkin bo'lgan issiq manbada cho'milmoqchi bo'lgan sayyoh kislotali ko'lda batamom erib ketgan. Bundan tashqari, qo'riqxona bir vaqtda qotib qolgan go'zal vulqon bilan makkordir. Super vulqon oddiy konussimon shaklga ega emas, aksincha ulkan chuqurni ifodalaydi. Yellowstone kalder chuqurliklarida 1600 gradusgacha bo'lgan magma tonnalab mavjud. Ular istalgan vaqtda portlashlari mumkin. Agarda bu sizni qo'rqitmasa, eslatib o'tamiz. Yellowstone buyvol va grizzly ayiqlariga to'la. 4. Darwin shahrida o'lim qafasi timsohlari. Haqiqiy ekstremal sarguzashtni Crocosaurus Cove timsohli ko'rfaz Avstraliyalik bog' taklif etadi. Turistni 5 metr chuqurlikdagi timsohlarga to'la basseynga plastikli tiqin qurilmaga kiritadi. Rezervuar 1-2 ta odamga mo'ljallangan, attraksion esa 20 daqiqalargacha davom etadi. Suv ostida reptiliyalar xuddi atayinday akvanantni to'satdan suzayotgan kubga tishlash va tashlanishlar bilan qo'rqitadi. Vaziyatga o'tkirlik qo'shish uchun akvarium yaratuvchilari mijozlarga xavfsizlikni to'liq kafolatlaydi, lekin suvga kirish vaqtida adrenalinning ajralishidan xushdan ketish hech gap emas. 5. Trift ko'prigi, Yevropadagi eng baland osma ko'prik. Shvetsariya tog'lari Yevropadagi eng baland osma ko'prik Trift ko'li ustidan sayohatni shunday qilib ta'riflash mumkin. Ko'ldan 100 metr balandlikda joylashgan deyarli 200 metrli ko'prikdan qorli Alplarga aqlbovar qilmas manzara ochiladi. Qurilmaning kengligi atigi 1 metrni tashkil qiladi. Kuchli shamol yoki qorbo'ron vaqtida esa ko'pincha bunday sayohatni oqibati o'limga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham bu yerga sayohatga faqat yaxshi ob-havo vaqtida qo'yishadi.
Bütün alpinistik qurilmalarni sohilda qoldirishadi, ortiqcha vazn bo'lmasligi uchun va balandlikda yaxshiroq yo'nalishni aniqlashi uchun. Titlis muzliklari oldida gidromontaj ishlarini olib borish uchun qurilgan ko'prik juda ham tez fursatlarda dunyodagi eng xavfli piyoda ko'prigi obro'sini qozondi. 2009-yilda uni takomillashtirishdi. Arqonli simlarini po'lat troslarga almashtirib, lekin hozir ham uning ustida yurishga hamma ham jur'at qila olmaydi. 6. Gofer Berger g'ori, dayverlar uchun qafas. Fransuz Alplari Sornen platosida joylashgan g'or Joseph Perne tomonidan 1953-yilda ochilgan. Aynan shu paytdan beri u yopiq maydonlarni yoqtiradiganlar va butun sayyoradan tadqiqotchilarni chorlaydi. Ichkariga kirish uchun mahalliy hokimiyatdan oldindan ruxsat so'rash kerak. Nomuntazam suv toshqinlari va yomg'irlar tufayli qoyalarning ichki yuzasi ba'zida shunday sirpanchiq bo'ladiki, hattoki eng tajribali speleologlarga ham 1200 metr balandlikdan g'orni tubiga chuqur ko'lga tushib ketish xavfi bor. Ichkarida bo'lishning asosiy xatari suv toshqinlari. Aynan ular oxirgi yillar ichida 6 taga yaqin odamning hayotini olib ketgan. Yuqoriga ko'tarilish 30 soatgacha vaqtni olishi mumkin. Shuning uchun ko'plab speleologlar tunni maxsus kempinglarda ichida o'tkazishadi. Stalagmitlar ko'pligi yuqori namlik tor tuynuklar, ularning ba'zilarining kengligi atigi 0.5 metrga teng. Sovuq shamol va albatta ruhiy bosim. Berje g'origa tushishga jur'at qilganga buning barchasi bilan to'qnashishga to'g'ri keladi. Yuqorida aytilganlarni inobatga olib, bunday sayohatga butun umr davomida ham tayyorlanish mumkin. 7. Sochidagi Skybridge, dunyodagi eng uzun osma ko'prik. 2014-yilda ochilgan Sochilik Skypark majmuasi sayyohlarga birinchi o'rinda dunyodagi eng uzun osma ko'prikdan o'tish imkoniyati bilan qiziq. Bu yerdan Qiyalik tog'lar va Adler hududi chuqur g'orlari, porlagan Qora dengiz va Mizit daryosiga go'zal manzara ochiladi. Majmuaning asoschisi Allen Hackern, Yangi Zelandiyalik ekstremal va sayohatlar bo'yicha mutaxassis shuni ta'kidlaydiki, ko'prikning xavfsizligi shunday yuqoriki, u hattoki 9 balli yer silkinishini ko'tara oladi. Axtir darajasi ustidan 207 metr balandlikda qurilgan Skybridge populyar ekstremal ko'ngil ochar bungee jumpingga tortish markazidir. Maxsus platformalardan va kerak bo'lgan xavfsizlik aslahada adrenalin shaydosi bo'shliqqa sakraydi va 120 km/soat tezlikkacha bo'lgan erkin qulash bilan zavqlanadi. Ko'prik shunday ishlanganki, hattoki nogironlik aravachasidagi odamga ham sakrash imkonini beradi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u Guinness rekordlari kitobiga kiritilgan. Fojiali holatlar hozirgacha qayd etilmagan. Ammo Skyparkning hamma tashrif buyuruvchilari ham jonini xatarga qo'yishga jur'at qilisha olishmaydi. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.